davlat emasroq borib dunyoning istalgan yurtimizga sirtdan xizmat qilib kelayotgan siz milliy jurnalistikamiz jonkuyarlarini soha rivojiga munosib hissa qo'shgan muhtaram faxriylarimizni matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib barchangizga yuksak hurmatim va ezgu tilaklarimni izhor etaman. Yangi ijodiy chiqishlar sizlarga hamisha yor bo'lsin azizlar. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti.